Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mahallani zo'r kelganmiz. O'zbek film. Shunaqana Novza metroning orqasida Sobit Hoji ota masjidi bor ekan. Ya'ni Novza masjidining orqasidagi masjid, yana bitta mahallada masjid bor ekan. Shu mahalladan ajoyib bir xonadonimizni reklamasiga kelganmiz. Akalarimiz juda ham zo'r xonadon qurishgan. 258 sotuli, 230 sotuli xonadon. Oldida bunaqangi yashil maydonlari, olma daraxtlari ekib qo'yilgan. Xonalarni ham chiroyli ta'mirdan chiqarib qo'yishgan. Etagida 2 qavatli binosi ham solingan. Juda ham qiziqarli proyekt bo'lgan ekan. Keyin birgalikda ko'rib chiqamiz. Qismlarni ko'rib chiqamiz. Qani, boshlaymiz. Bismillah deb uy ichiga kiradigan bo'lsak, ikkita mashinangizni bemalol parkovka qilib Hovli qo'ysangiz tomonga bo'lar mashina qo'ysa ekan. bo'ladi. Undan tashqari uyimizni egalarining aytishlari bo'yicha barcha mebel texnikalarni ham qoldirib ketishyapti. Bu yoq tarafda bitta xona, sanuzel va oshxonamiz joylashgan. Bu yoq tarafimizda bo'lsa 2 qavatli 3 ta xona, bitta hol va oshxonadan iborat ekan. Eng qizig'i mana shuni ham qoldirib ketishar ekan. Kelgan odam hamma narsani olib qolishar ekan. Mebel texnikalar hamma narsani tashlab ketaman deyishyapti. Yashil maydonlari bor. Hovli burchakdan chiqarilgan, qora suvoq qilib qo'yilgan. Endi o'zlariga bo'lsa travertin qilib olishsa bo'lar ekan. Mana bu yonidagi qo'shni xonadoni ham 2 yil oldin sotilgan ekan. Mahallasi juda ham zo'r. Seul Moon, yana nima deyishdi? Novza metro. Lokasi juda ham zo'r. Keyin bu yerda sinos so'radik, sinos yo'q ekan. Shundoq masjid ko'rinib turadi hovlingizdan. Qarang, bu manzarani menimcha uncha joyda ko'rmasangiz kerak. 5 vaqt namozni masjidga qatnab maza qilib o'qiydigan joy ekan. Xullas binomiz iroda etdilar. Bu tomonda ham binosi bor, bu tomonda 2 qavatli binosi bor. Bu yerdan boshlaymiz bo'lmasam. Kirishimiz bilan mana shunaqa katta hol kutib oladi bizani. O'zini yumshoq zonalariga ham ega. Bu yoq tarafda prixoshkamiz joylashgan, televizorlari ham bor. Oshxonaga kirib ketadigan eshigimiz. Chap tomonda oshxonasi. Kattagina oshxonamiz hovliga qaratilgan oynalari bilan birgalikda ekan. Ko'rishingiz mumkin, shu yerdagi hamma mebel texnikalargacha uyimizning egalari qoldirib ketishar ekan. Ha, yerda o'tirib choy ichish uchun joylari ham bor. Mana stol stullar qilib qo'yilgan bu tomonda. Aytganimdek, bu tomondan shkaflargacha bor ekan. Podval qismiga bu yoqdan tushiladi, alohida bunday o'tadigan joy bor. Podvalda ham bitta xonasi qilingan, mana bu tomonda zina qilib podvalga o'tadigan joylar bor. Buni ham kladovka sifatida ishlatsanglar bo'ladi. Bu uyni qiziqarli tomoni shundaki, bu uyni qurayotganlarda mana bu chizuvdan bu yog'ini yangi qurishgan. Mana bu chizuvdan bu yog'ini yangi qurishgan. Bu yoq tomoni oldindan bor bo'lgan. Bu yoqda bu bitguncha yashab turishganda, keyin buzib tashlayman deb hovli qilib yuboraman deyishganda, keyin bu qolib ketgan, lekin hozir buni mehmonxona qilib qo'yishibdi. Keling ko'ring. Eski emas, 85-yil qurilgan. Qaysi? O'sha. Ha, bu 85-yil qurilgan ekan. 85-yil qurilgan ekan, kattagina aboyli ta'mirdan chiqarib qo'yilgan bu ham. Kattagina bunaqangi illyustratsiya ilingan va buni ustidan ham unumli foydalanishyapti. Ustini shifer bilan yopib, katta bir omborxona sifatida foydalanishyapti. Hozir ikkinchi qavatga chiqqanda ham ko'rasizlar. Kattagina hol, oshxonani ko'rdik. Bu tomonda aytganimdek, eski 85-yilda qurilgan binosi, bu tomonda yangi qurilgan 2 qavatli binosi. Buni ancha zo'r qurishgan ekan. Baquvvat qilib monolitlar qo'yib qurishgan ekan. Bu tomonda bitta kladovkasi bor. Uni ko'rsatish shart emas deyishdi. Ya'ni bitta xona, katta xona. Xohishga ko'ra ta'mirlab olib, chiroyli xona qilib qo'ysa bo'ladi lekin. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz o'rtoqlar. Yo'lda ikkinchi qavatga chiqqanimizda aytganimdek, bu chizuvdan bu yog'i yangida. Yangi. Bu yog'i bo'lsa, o'sha mana bu xonani ustini katta bir ombor qilib qo'yishgan. Keling, bezat ko'rsataman. Ustini qarasangiz, ombor qilib qo'yishgan. Ustini qarasangiz, shiferlar bilan yopib qo'yishgan. Buni ombor sifatida ishlatsangiz bo'ladi. Agar xohlagan odam deyaptilar, xohlagan odam uni remont qilib anaqa qilsalar bo'lar ekan. Bitta xona. Bu tomonda koridor, bu tomonda ko'rpa to'shaklarni anaqa qilib tashishgan, taxlab qo'yishgan. Yana juda ko'p ko'rpa to'shak sig'adi. Bu tomonda ham xonasi bor, yotoqxonasi. Chiroqlarni o'chirib qo'yishdi. Bu tomonda ham yotoqxonasi bor, koridorga qaragan oynasi bor. Buni ko'rsatish shart emas, bu kattagina spalniy qilib yuborishgan mana bu xona, mehmonxonani. O'zi aslida bu katta mehmonxona zal bo'lgan ekan. Keyinchalik buni katta spalniy qilib yuborishgan. Endi oilada ko'pchilik bo'lmagani uchun o'zlari katta xona qoldirishganda, aytganimdek, hamma narsasi qoladi deyapti, mana bular ham qoladi deyapti. Konditsionerlari bor, hovliga qaragan oynalari Sanuzellarga ham ega. Sanuzel juda ham katta. Bu sanuzelni keyin qilishgan. Mana o'rtadan mandan bo'lib keyin qilishgan. Mana lyustrani anaqasidan ham bilsiz bo'ladi. Endi o'rtoqlar, hovlini kirush darvozaxona tomonidagi anaqasini ko'rsatamiz. Uyimizda alohida yana bitta binosi bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoq tarafimizda o'zini alohida spalniylari,
oshxonalari va sanuzillarga ega. Agar yosh oilaga yashasa, aynan mana shu tarafiga tushirsangiz juda ham yaxshi bo'lar ekan. Nima deysiz Ulug'bek? Zo'r, uyda ikkita oshxona ekan. Bu yoq bu yonasida ham oshxona bor, bu yoqda ham oshxona bor. Buni ham sanuzeli bor. Aytganimdek, narigi binoning birinchi qavatida sanuzeli bor edi, uni ko'rsata olmadik. Hozir videoga qo'shib yuboramiz. Kattagina anaqangi mehmonxona chiroyli ta'mirdan chiqargan, 2 yil bo'libdi remontiga. Ko'chaga qaragan anaqalari bor. Buni katyollar o'rnatilgan binoda, ya'ni hovlida katyollari bor. 258 sotuvli o'zbek film, shunaqangi Chilonzor. Seul Munga yaqin, Seul Munga Novza yaqin. metro ham bir qadam. Novza metro bir qadam, Novza masjid bir qadam. Zo'r lokatsiyada joylashgan. Egalari narxni telefonda aytamiz deyishdi, kelishtirib berib yuborishar ekan. Telefon qilinglar. Sinoslarni ham so'radik, sinoslar yo'q ekan, xudo xolasa. Xayr, salomat bo'ling. Sanozal ko'rsatib oling. Bezod o'zingizdan ko'rsatib oling. Ayla, charchamanglar. Alloh panohiga.